Rasımdaki şakilini karaylık. Bu şakil kuyudan x kvadrat taksim 8 funksiyonun grafiği bilan çekerlengen 0 tor aralığıda yukarıdan y'den ildizosta x funksiyonun grafiği bilan çekerlengen bu ham 0 tor aralığıda çaptan ise x ten 0 oyundan x ten 4 toru çizgiler bilan çekerlengen. Yani bana şu şakilini Ox oq atrofida aylantirishdan hosil bo'ladigan jismning hajmini topamiz. Umuman olganda quyidan fx funksiyasi, quyidan gx funksiyasining grafigi bilan yuqoridan fx funksiyasining grafigi bilan chegaralangan chapdan x teng a, o'ngdan esa x teng b to'g'ri chiziqlar bilan chegaralangan shaklning Ox oq atrofida aylantirishdan hosil bo'lgan jismning hajmi mana bu formula bilan topiladi. P integral a'dan b'gacha f kvadrat x dx minus p integral a'dan b'gacha g kvadrat x dx. Mana shu formula bilan topiladi. Biz bu ikkita integralni bitta integralga keltirib yozishimiz mumkin. Mana bunday qilib soddalashtirib biz qarayotgan misolimizda gx x kvadrat taqsim 8 fx esa yuqoridan chegaralangan funksiya chegaralayotgan funksiya fx izosida x. A 0 ga teng, B esa 4 ga teng. Endi mana shu shaklni OX o'qi atrofida aylantiramiz. Qanday jism hosil bo'ladi? Hozir bu shu jismni ko'ramiz. U jismning ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Mana turli tomonlardan qaraymiz jismga. Agar yashil sirtni masalan olib turadigan bo'lsak, mana bu yerda pushti sirt hosil bo'lyapti. Bu sirt y teng x kvadrat taqsim 8 funksiyasining grafigini 0 tor oralig'ida ox o'q atrofida aylantirishdan hosil bo'ladi. Ikkinchi sirt esa endi bu sirtni o'chirib turamiz. Mana ikkinchi sirtni ko'ramiz. Bu sırt ise y'den ildizosta x funksiyonun grafikini 0 tor aralığında x oğu atrofida aylantirishdan hosil bo'ladi. Endi biz har ikkala sırt orasidagi jismning hajmini topamiz. Uni biz aylantirish jismi sifatida qarashimiz mumkin. Ana y teng ildizosta x va y teng x kvadrat taqsim 8 funksiyalar grafiklarini ox o'qi atrofida aylantiryapmiz. 0 4 oralig'ida. Demak, shu sirtlar orasidagi jismning hajmini topishimiz kerak. Endi hajmini topamiz. Demak, mana bu formula hajmini topish uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Bu holda qadrlayotgan hajm uchun biz mana bu formulani yozamiz. P ko'paytirilgan integral 0 dan 4 gacha ildizosta x ning kvadrati mana yuqoridagi funksiyaga mos keluvchi, ya'ni yuqoridagi grafikka mos keluvchi funksiya ildizosta x ning kvadrati minus quyidan chegaralab turuvchi grafikka mos keluvchi funksiya x kvadrat taqsim 8 x kvadrat taqsim 8 ning kvadrati f kvadrat minus g kvadrat. Buni yozdik. Endi shuni 0 dan 4 gacha integrallaymiz.
Dastlab bunu soddalashtiramiz. İldiz ostida x ning kvadrati x ga teng. X kvadrat taqsim 8 ning kvadrati x darajasi 4 taqsim 64 ga teng. Ana endi biz uni integrallaymiz. X ning integrali x kvadrat taqsim 2. X darajasi 4 taqsim 64 ning integrali x darajasi 5 taqsim 320. Mana 0 dan 4 gacha. X larning o'rniga 4 ni qo'yamiz. Bu mana bu yerda 8 hosil bo'ladi. 16 taqsim 2 8. Mana bu yerda 4 ning 5-chi darajasi taqsim 320 3.2 bo'ladi. Mana bularni ayirsak 4.8 bo'ladi. Pi ga ko'paytirsak, demak 4.8 pi. Demak qidirilayotgan hajm 4.8 pi ga teng ekan. Demak mana bu sirtlar orasidagi hajm, jismning hajmi 4.8 pi ga teng ekan.